Dunyoda mo'jizalar ko'p. Misr ehromlari, Toj Mahal, Buyuk Xitoy devori va boshqa mo'jizalarni misol qilib aytsak bo'ladi. Bugun sizlarga aytmoqchi bo'layotganim ulardan keskin farq qiladi. Uni ko'rganingizda bu yerda sehrgarlik bilan bog'liq biror hodisa yuz bergan bo'lsa kerak deb o'ylashingiz turgan gap. Bugun sizlarga insonlar ko'zini chalg'ituvchi illyuziyalar haqida gapirmoqchiman. Bu videoni ko'rib ushbu joyga borishni xohlab qolasiz. Videoni ko'p cho'zish niyatim yo'q, agar siz tayyor bo'lsangiz unda boshladik. Janubiy Koreyaning Seul shahrida dunyodagi eng katta anaforomik illyuziya joylashgan. U hech qanday tarixga ega emas. Sababi, u yaqinda yaratilgan. Ushbu ulkan tashqi ekran haqiqiy to'lqinli akvariumga o'xshaydi. Aslida, bu shunchaki anaforomik tasvir, ammo juda aniq va ta'sirli. Hali boshqa joyda bunday narsa yo'q. Seuldagi to'lqinni yaratuvchilar bu dunyodagi eng katta anaforomik illyuziya deb da'vo qilmoqdalar. Bu 3D tasvirda qilingan bir mo'jiza desak adashmaymiz. Ba'zilar bu yaxshi emas, insonlarni qo'rqitishi mumkin deyishmoqda. Chunki u yerdan o'tib ketayotganingizda suvning ovozi eshitilib, xuddi oynadan otilib chiqadigandek tuyuladi. Janubiy Koreyada hallo tushunchasi mavjud. Bu bizning tilda Koreys to'lqini deb tarjima qilinadi va aynan hallo so'zi ushbu narsaga mos. Anaformik akvariumning uzunligi 80 metr, balandligi esa 20 metrni tashkil etadi. SLS kazino barining ustida 2 milliondan ziyod diodli chiroqlari bo'lgan ulkan ekran mavjud. Natijada Amerika bayrog'i butunlay tabiiy ko'rinadi va hatto shamolda xilpirab turadi. Fotosurat yuz illyuziyani ishonchli tarzda ko'rsatmaydi, ammo bu yerga tashrif buyurgan insonlarning fikricha bu juda ta'sirli ekan. Bu joy Amerikaning Los Angeles shahrida joylashgan. Rio de Janeiro'da joylashgan ushbu joy bir qarashda suratga tushgan sayyohlar o'z hayotini xavf ostiga qo'ygandek tuyuladi. Lekin aslida tosh yerdan 1 metrcha balandda turibdi. Ammo fotosuratda sizning ostingizda xavfli tosh va okean borligini ko'rishingiz mumkin. Bu esa yolg'on xavf xayolotini yaratadi. Bu toshgacha borishni xohlagan sayyohlar 354 metrlik cho'qqini zabt etishlari kerak. Qon tomir kasalliklari va ko'p yurishga qiynaladigan odamlarga bu yerga chiqish tavsiya etilmaydi. Haftaning dam olish kunlarida ham u yerga borish mumkin, lekin o'sha kuni odamlar juda ko'p bo'ladi. Ushbu muzeydagi deyarli har bir ko'rgazma optik illyuziyalarga bag'ishlangan. Muzeyda oyna labirinti, girdobli tunnel va Ames xonasi deb nomlangan kichraytiruvchi xona mavjud. Birinchi marta shunday xona 1946-yilda amerikalik oftalmolog Albert Ames tomonidan yaratilgan. Muayyan burchakdan teshik orqali qaralganda xona kubik bo'lib ko'rinadi. Xonaning chap burchagi o'ng burchakdan pastroq. Shuning uchun bir burchakdagi odam boshqa burchakdagi odamdan ancha kattaroq ko'rinadi. Bu muzeydagi boshqa xonalarga keladigan bo'lsak, ular ham ko'zni quvontiradigan holatda. Bu muzeyni faqat Shotlandiyaning Edinburg shahrida uchratishingiz mumkin. Bir qarashda fotomontajdek tuyuladigan ushbu ko'prik 19-asrning 2-yarmida Germaniyaning Gablenz shahrida qurilgan. Bu ko'prikning xalq tomonidan aytiladigan nomi Iblis ko'prigi. Bunga sabab bu kabi ko'priklar faqat iblis tomonidan quriladi degan gaplar bor. Tinch kunlarda ko'prik ostidagi suv mutlaqo jim turganda, ko'prik o'zining suvdagi aksi bilan birgalikda mukammal doirani tashkil etgandek tuyuladi. Xuddi ushbu suratdagi singari. Xitoyning Yangzhou shahrida barpo etilgan ushbu ajoyib kutubxonaga kirishning o'zi sizda ajoyib taassurot qoldiradi. Kutubxonaga kirayotganingizda siz o'zingizni xuddi boshqa olamga tushib qolgandek his qilasiz. Bu yerda hammasi yuksak did bilan qilingan. Kitoblar diqqatni jalb qilishi uchun turli yo'llar bilan insonlarga ko'rsatib qo'yilgan. Siz bu yerda xohlagan kitobingizni tanlab, alohida xonaga o'tib o'qishingiz mumkin. Kutubxonada hattoki bolalar uchun alohida pavilyon mavjud. 1000 kvadrat metrlik bu futuristik kutubxona XL Muse Architects kompaniyasi me'mor Li Xiang tomonidan ishlab chiqilgan. Agar kirib o'qishga unchalik xohishingiz bo'lmasa, unda o'zingizni motivatsiya uyg'otish uchun shu kutubxonaga keling. Bu sizga yaxshi ta'sir ko'rsatadi. Kaliforniya shtatida joylashgan ushbu joy sayyohlar uchun eng qiziqarli joylardan biri. Qorong'u, ammo har xil ranglar orqali yoritilgan labirint, qiziqarli jumboq va ehtimol siz bir vaqtning o'zida ikkita nuqtada bo'lishingiz mumkin bo'lgan yagona joy. Nometal nurni yutmaydi, shuning uchun devorlarni ko'rinmas holga keltiradi. Tashrif buyuruvchilar aslida devor qayerda ekanligini aniqlashlari mushkul. Agar labirintga kirsangiz, uning ichida soatlab adashib qolib ketishingiz mumkin. Bu shunchaki rasmlarni tomosha qiladigan muzey turi emas. Bu yerga tashrif buyuruvchilar ular bilan muloqot qilishlari mumkin.
Janubiy Koreyaning Seul shahridagi Trekeya muzeyida ishi namoyish etilayotgan rassomlar ko'zni aldashni anglatuvchi uslubdan foydalanadilar. Ular 3D tasvirlar illyuziyasini yaratish uchun maxsus soyalash texnikasi va istiqbolli fokuslardan foydalanadilar. Shuning uchun odamlar rasmlar real hayotdagidek chiqishni boshladi deyishmoqda. 1939 yilda George Prater tomonidan ochilgan Kaliforniya shtatidagi Santa Cruz yaqinidagi sayyohlik obyektiga tashrif buyurgan sayyohlar yerning tortish kuchiga ishonmay qolishlari turgan gap. Ko'rib turganingizdek, bu hech qanday muzey emas, balki oddiy bir yog'ochdan qilingan uy. Ushbu uy sayyohlarning diqqatga sazovor bo'lgan joylardan biri hisoblanadi. Sirli joyni birinchi bo'lib 1939 yilda George Prater kashf etgan. George Prater bu joyni kashf etishdan oldin elektrchi mexanik va ixtirochi bo'lgan. U sirli joyni kashf etishdan oldin payvandlash sexiga egalik qilgan va shu hududda garajni ta'mirlagan. U yerda hamma narsa boshqacha, hatto o'simliklar ham yonga qarab o'sadi. Bu yerda oyog'ingiz toyib yiqilish ham mushkul, chunki bu yerda qancha egilsangiz ham yiqilmaysiz. Sirli joyning qiyshaygan xonasi ichida buyumlarning balandligi va yo'nalishini noto'g'ri joylashganligini ko'rish mumkin. Olimlarning fikricha, bunga sabab qadimgi davrlarda meteorit tushgan va shu sabab shunday holatga kelgan. Siz videoni ko'rib, qaysi mamlakatga borib ushbu illyuziyalarni ko'rgingiz keldi? Kommentariyada javobini kutib qolaman. Siz bilan Mo'jizalar olami kanali bo'ldi. Hozircha xayr, salomat bo'ling.